Assalomu alaykum. Isanmisiz, hurmatli do'stlar, millatdoshlar, chet yerlarda yashovchi bizning endi qardoshlarimiz. Tatariston Respublikasi Madaniyat Ministerligi, butun dunyo Tatar Kongressi, ham Tatariston Respublikasi Madaniyat ilkasinda innovatsiyalar, ham traditsiyalar resurs saqlov uzagi uyushtirgan Tatar xona proyektin sizga taqdim etamiz. Biz bugun Tatfolk YouTube kanali bilan birgalikda onlayn formatda 55 region bilan turidan-turi ilimtada bizga qo'shilingiz. Tatar xalqi ilig-ilikdan o'zining ta'mli osh-suvlari bilan ham endi milliy zavqli kiyimlari bilan ayrilib turgan. Tatar millatining, tatar xalqining uqalab chegilgan tubataylari, qalfoqlari, shiguli kamzollari, shitiklari turunda biz endi bugun terantinroq siyashirbiz. Tatar kiyimi nindi bularga tiyish? Tema bizni davom etib, san'at fanlari doktori, Tatariston Respublikasining atqazangan fan ishliklisi, Shig'abuddin Marjani ismidagi tarix institutining bosh fanni xizmatkari Sulaymonova go'zal Fuat qizi sulab ketar. Savollaringiz bo'lsa, yozingiz, biz o'qirmiz, ham sizga javob beramiz.